Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Xushovoz va millionlab muxlislarining sevimli xonandasi Shohruxxon Istiqlol san'at saroyida Yoningdaman nomi ostida yangi konsert dasturini taqdim etdi. 9-fevral kuni start berilgan konsertida xonanda muxlislarini nimalar bilan shod etgani haqida batafsil quyidagi foto lavhamiz orqali bilib olishingiz mumkin. Marhamat, tomosha qiling. Thank you.
Kanalımızı kuzatışta devam edin. Dasturlarımız sizce makul kelayotgan bo'lsa like bosishni unutmayın. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.